Assalamu alaikum aziz ana şu uçraşımızda iştirakçıları bana bugün biz mana şu Uzbekistan'dan taşkarda yaşayotgan Uzbek vatandaşları için Uzbek dili madaniyeti ve kadriyatını saklap kalış ve rivojlantirish maksadı da kılınıyotgan bu loyihamızda muhokaması için sizlerine bana şu yığılışke taklif qilganidik. Bugün Uzbekistan'dan, Amerika Koşma Ştetleri'den, Kanada'dan ve Avrupa'dan bana yurttaşlarımız taşrif buyurdular. Hamalarızga şu peypte, hamaga doğru geledigen peypte, haligi vaxt topup, yığılışımızga kegeniyle uçun uzunlu minnettarçılığımını bildiremen. Bugünkü yığılışımızda bana Fahrıdin Akin Muminov katnaş yaptılar. Uzbekistan'ın Amerika'daki pasolstvasının konsulu. Fayziddin Zaripov halk talimidan, Samandarovayam halk talimi vazirligidan qatnash yaptilar, masul insonlarimiz. Muhammadjon Quronov, professor Muhammadjon Quronov va professor Lobarxon Oraxonova bular o'sha til bo'yicha ilmiy tekshirish institutidan qatnash yaptilar. Shu bilan birga bizda o'zbek tilini Kanadadagi va Amerikadagi yurtdoshlarimizga o'qitish kurslarimizda maslahat guruhida ishtirok etgan va o'qituvchilarimiz qatnashyaptilar. Shulardan mana Fazliddin Shamsiyev u kishi Seattle'dan qatnashyaptilar. Bular o'sha mahallani o'zbek mahallasini liderlaridan hisoblanadilar. Fahriddin aka Xudoyqulov Torontodan qatnashyaptilar. Bular o'sha turkistonliklar jamiyatining lideri hisoblanadilar. Gulruxsorxon Ergashova bular O'zbekistondan qatnashyaptilar. Bizni kurslarimizda olib borgan o'qituvchilarimizdan birlari va Gulnozaxon Abdusalomovna ham O'zbekistondan qatnashyaptilar. Hammalar yana bir qancha ota-onalarimiz Yevropadan, Amerikadan, Kanadadan qatnashyaptilar. Hammalaringizga shu vaqt ajratib kelganingiz uchun o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiraman. O'zimni tanishtirsam, men Dilsora Komil, Dilsora Fozilova, Kanada'nın British Columbia Üniversitesi'nde ders veremem. Bana şu Uzbek dilini çet eldeki Amerika ve Kanada'daki yurttaşlarımızda farzantları okutuş boyunca haliki kurslarda koordinatörlük kıldım, taşkil kıldık, şulanı yetkizip verdik, rivojlantirishke hareket kılıyapmız. Bana şu tilli rivojlantiriş ve haliki yetkizip berişteki loyihamiz bilan oldima o'zim ozgina tanishtirib o'tsam, keyin mana bir boshdan mehmonlarimizga so'z berib, ularni fikrlarini eshitib, mana shu loyihamizni yo'lga qo'yishimizga bir aniq tiniq fikrlarni belgilab olsak degan edim. Demak, bu loyihamizda O'zbekistondan tashqarida yashayotgan o'zbek vatandoshlari uchun o'zbek tili, madaniyati va qadriyatlarini saqlab qolish va rivojlantirish maqsadidagi loyiha deb atadik. Demak, nima uchun bizga bu loyiha kerak? Qo'shma Shtatlarda o'tkazilgan so'rovnomani, bunda 1,5 mingdan ortiqroq shu o'zbek oilalari, o'zbeklar qatnashgan. So'rovnomalarning natijasiga ko'ra, AQShda tug'ilgan ikkinchi avlod immigrantlari, ya'ni AQShga kelgan o'zbeklarimizni farzandlari, o'zbek tilini, o'shalarda o'zbek tilini unutish ehtimoli 80-90% tashkil qilar ekan. Demak, Kanadada tug'ilgan bo'lsa yoki Amerikada tug'ilgan bo'lsa bola, mana shunda 80-90% haligi o'zbek tilini unutish ehtimoli bor. Ular o'zini o'zbekistonlik deb hisoblamaslik ehtimoli undan ham ko'proq, 99% tashkil qilar ekan. Demak, Kanadada yoki Amerikada tug'ilgan bo'lsa, siz kimsiz, qayerdansiz degan savolga, demak, men Amerikadaman yoki Kanadiyanman deb javob beradi bolalar. Dinini, islom dinini unutish ehtimoli demak 50% deb topilgan. Dinni saqlab qolish, tilni saqlab qolishdan ko'ra ozgina ko'proq ekan demak. Uchinchi avlodda bu raqamlar o'zbek tilini unutish darajasi 99%ga, o'zini o'zbekistonlik deb bilmaslik 100%ga va dinidan chekinish 80-90%ga oshib borar ekan. Bu fan tilida assimilyatsiya deyiladi. Ya'ni boshqa bir davlatga kelib, o'sha davlatning madaniyati, uni o'sha tilini o'rganish, o'sha jamiyatga moslashish, adaptatsiya deyilsa, demak, butunlay kirishib ketish, o'zinikini unutish darajasida kirib ketish
Demek bu asimilasiya deb ataladı. Demek migrasiya bir tomondan imkoniyatlar eshigini açsa, ikinci tomondan ulkan yo'qotishlar sari qadamdir. Bu yo'qotish nafaqat chetdagi vatandoshlarning, balki millatimizning, davlatimizning va dinimizning juda katta buyuk bir yo'qotishidir. Bugungi yoshlar ertaning egalari. Ular ertaning shifokorlari, ular ertaning olimlari, biznesmenlari, siyosatchilari. Bu haligi tartibni juda uzoq davom ettirishimiz mumkin. Ularda o'zbek tili, madaniyati, milliy va diniy qadriyatlarni saqlab qolish va rivojlantirish ularni O'zbekiston bilan bog'lash demakdir. Bu O'zbekistonning kelajagi uchun qayg'urish demakdir. Biz bugun taklif qilayotgan loyiha dunyoning hamma burchaklarida yashayotgan o'zbek farzandlari, jumladan Kanada, Amerika, u xoh Saudiya Arabistonida bo'lsin, u xoh Isroilda bo'lsin, u xoh Koreyada yoki Xitoyda bo'lsin, bularda o'zbek tili, madaniyati va qadriyatlarini saqlab qolish va rivojlantirishga yordam beradigan resurslar yaratish va vatandan tashqaridagi yoshlarimizga yetkazib berishga demak qaratilgan. Agar biz mana shu loyihani ozgina kontekst beradigan bo'lsak, qayerdan kelyapmiz bunga deydigan bo'lsak, biz 2021 yilda bir nechta o'zbek jonkuyarlari mana shu Faxriddin aka Xudoyqulov Torontodan, Fazliddin aka Shamsiyev, mana o'zim birgalikda demak o'zbek tilini o'rgatish bo'yicha onlayn kurslar tashkil qildik birinchi marta. O'zbek tili o'qituvchilarimizni birinchi martasida bitta o'qituvchimiz bor edi, O'zbekistondan olib haligi sinab ko'rish uchun kurs ochdik, kursni yetkazib berdik va muvaffaqiyatli yakunladik va ikkinchi martasida kurslarimizni sonini 3 taga chiqardik va o'qiydigan o'quvchilarimiz ham 3 barobar ko'paydi. Mana shu jarayonda biz juda bir katta bir yo'lni bosib o'tdik. Kichkinagina ko'ringani bilan haligi O'zbekistondan o'qituvchilarni topish, ulardagi programmalarni o'rganish, qanaqa programmani yetkazib beramiz, ota-onalar bilan bog'lanish va ularni maqsadimiz nimaligini tushuntirish va mana shu o'zbek tilini bolalarga o'rgatish qanchalik muhim ekanligini tushuntirish uchun juda ham katta, demak, kuch sarfladik. O'zbekistondan olgan o'qituvchilarimiz ingliz tilini bilishlari kerak edi, ularni o'zlarida programma bo'lishi kerak edi. Mana ikkinchi marta o'tganimizda, ikkinchi kurslarimizda, ikkinchi to'lqin kurslarimizda O'zbekistonni ichida o'zini programmasiga ega bo'lgan haligi maktabni topishga harakat qildik. Gulruxsor Ergash va shunga o'xshagan bir qator o'qituvchilar olib boradigan maktablari bor ekan. Shulardan foydalandik va shunda ham bir qancha muammolarga duch keldik. Endi bugungi zamonni yoshlari, haligi TikTok yoshlari deymiz-ku, TikTok yoshlari o'tirib savodlab ma'ruza qilishizda hech narsani o'rganmaydilar. Ularni majbur qilib bo'lmaydi. Men o'zim universitetda dars beradigan bir inson sifatida aytishim mumkinki, men o'sha 200 talab, 150 talab studentlar o'tirgan auditoriyaga kirganimda, mana shu energiya bilan butun auditoriyani egallab olmasangiz, ularga o'sha tushuntirmoqchi bo'lgan mavzuingizni yetkazib bera olmaysiz. Bu narsa onlayn bo'lganda yana ham qiyinroq bo'ladi. Sababi o'qituvchini onlayn dars o'tayotgan o'qituvchida chekinish ko'p. Uni o'sha energiyasi o'quvchigacha yetib bormaydi. Agar o'quvchi xohlasa, videosini o'chirib qo'yishi mumkin va passiv o'rganish usuliga o'tib qoladi. O'shuni ta'kidlash kerakki, bizda o'quvchilarimizda juda ko'pchiligi ota-onasini haligi ixtiyori bilan ota-onasi xohlagani uchun o'zbek tilini o'rganishga demak harakat qilayotganini sezdik. Bizda kitoblar, programma yetishmasligi va mana shu muammolar birgalikda anchagina umidsizlik paydo bo'lishiga sabab bo'lgan vaqtlari ham bo'ldi. Lekin yaqinda mana shu ancha paytdan beri shu to'g'risida fikrlar haligi fikrlanib kelinayotgan edi. Yaqinda o'zbek milliy dasturini, ya'ni o'zbek milliy o'zligi to'g'risida, urf-odatlarimiz to'g'risida, axloq darajalari to'g'risida chetda yurgan o'zbeklarimizga bitta programma qilish to'g'risida mana Amerikaning Qo'shma Shtatlaridagi posolstvosi konsuli Faxriddin aka Mo'minov bilan gaplashib qolganimizda ular aytdilarki, mana shu bir nechta demak ma'ruzalar tayyorlangan, shuni qanaqa qilib yetkazib bersak bo'ladi, Nisoraxon.
haligi xalqimizga, o'sha chetda yurgan xalqimizga deganlarida men aytdimki, buni faqat bitta yo'li bor. Buni mana shu til kurslariga milliy dasturimizni singdirish bilan uni o'quvchilarga demak yetkazib berishimiz mumkin degan bir fikr ilgari surildi. Demak, bugünkü dasturimizda biz nimani ilgari suryapmiz desangiz, demak onlayn dasturni yetkazib berish uchun bizga kichkina-kichkina O'zbekistonda suratga olingan O'zbekistonni real hayotini ko'rsatib beradigan oila mavzusida, ta'lim mavzusida yoki bir O'zbekistonni an'analari, urf-odatlari, bayramlari mavzusidagi kichkina-kichkina ko'rinishlar, o'sha milliy liboslarda, o'sha o'zbekona hovlilarimizda, o'zbekona dasturxon boshida yoki bo'lmasam o'zbekona yer chopayotgan bobosiga borib gapirishi mumkin yoki shunga o'xshagan bir ko'rinishlar asosida oddiy suhbatlar, o'sha insonlar o'rtasidagi suhbatlarni klip shaklida tayyorlab, ularga o'sha toza o'zbek tilida haligi subtitllari bilan, subtitrlari bilan yozilgan 4 minutdan 10 minutgacha bo'lishi mumkin. Eng uzog'i bilan 10 minut bo'lishi mumkin. Mana shu kliplarni yaratish va dunyoning hamma yog'iga tarqalishiga haligi imkoniyat yaratish masalasini demak ko'taryapmiz. Biz haligi o'qituvchilarimizni 1.5 soat dars davomida har bitta o'quvchiga gapirib, takrorlatib, haligi darslarni olib borganlarida qanchalik zo'riqish bo'lishini ko'ryapmiz. Agar bizga haqiqatdan ham mana shunaqa videolar bo'lganda, uni so'z bilan tushuntirishga hojat qolmagan bo'lardi. Ya'ni o'sha dasturxon odobi, salomlashish odobi, xayrlashish odobi yoki bizda o'zimizda O'zbekistonimizda o'sha oila muhitini ko'rsatib berganda o'quvchi ko'proq narsa o'rganadi. O'shanda so'zlarni qanaqa ishlatilishi, odamlar bilan qanaqa muomala qilishini haqiqiy hayotda, demak, tasavvuriga sig'dirib biladi. Endi shu o'rinda aytish kerakki, bizda o'quvchilarimiz mana shu 2 marta kursda o'tganimiz darajasida jarayonida o'rganganimiz ularda o'zbek tili ravon emas. Mana shu uchun ham biz mana shunga moslashtirilgan video rolikda ishlab chiqishimiz kerak. So'zlari oddiy bo'lishi kerak. O'sha kommunikatsiyaga, ya'ni muloqotga asoslangan, demak, mana shu roliklar bo'lishi kerak. O'zbek madaniyati va milliy qadriyatlarni O'zbekistondan tashqaridagi farzandlarimizga o'rgatish juda ham murakkab jarayon. Mana shuning uchun bugungi dasturimizda, haligi loyihamizda biz aniq tiniq aytmoqchimizki, bunga o'sha ssenariylarni yaratib beruvchi bir mutaxassislar kerak bo'ladi. Ular mutaxassislar qaysi muhitda suratga olinadi, qanaqa suhbat bo'ladi. Bu suhbat mana shu milliy odob-axloq yoki milliy an'analarimiz, bayramlarni haligi mavzusiga to'g'ri keladimi? U toza o'zbek tilida yetkazib berilyaptimi degan bir muhim bir tomonlarini o'rganib borishlari kerak. O'shanda subtitrlar yozilganda toza o'zbek tilida bo'lishi kerak. Shundagina mana shu suratga olish jarayonida buni o'ynayotgan o'sha havaskorlarimiz bormi, aktyor aktrisalarimiz bormi yoki bola aktyorlarimiz bizga ko'proq ham kerak bo'lishi mumkin. Ular o'ynab berayotganda shu milliylikdan kelib chiqib, demak, o'shani rollarni ijro etib beradilar va ular bizani ikkinchi ekspertlar, ya'ni ikkinchi toifa ekspertlari bo'ladi. Birinchisi o'sha kontent haligi ishlab chiquvchilar va ikkinchisi, demak, uni ijro etib beruvchilar va uchinchi videoga olib, mana shu videolarni qayta ishlab, uni tarqatuvchi yoki tarqatuvchi insonlar bo'lib, demak, xizmat qiladi.